Paxta bozoridamiz, Marg'ilonda, mana kombinatda. Shuni kirganlaringda chap qo'lda birinchi do'konga kelganmiz. Bu yerda assortimentlar ko'p. 45 mingdan 250 minggacha kafellarimiz bor. Kafellarni ko'ryapsizlar, Eron, Xitoy, O'zbekiston hammasi bor ekan. Polga desangiz polga bor. И mana ular oshxonaga, кухня ga, xullas burchakka aytman. So'kilga. So'kildiki ham bor ekan. Bundan tashqari taxtani gipsokardon ham bor. Eng qizig'i tepali потолок ni ko'ryapsizlar. Tekstolet. Мраморный qilib mana shu ham zo'r chiqibdi. Tekstoletlarimiz ham o'zimizda 250 mingdan boshlanadi. 250 mingdan 350 minggacha ekan assortimenti. Buni yoniga qovurg'a qo'yiladi. Qovurg'alarimiz 40 ming so'mdan, mana assortiment ko'ryapsizlar. И mana yerda 60 mingliklari. Jicha богатый roqlar ekan. Marg'ilon kombinat bozoriga kirsalar, kirishingizda chap qo'lda, o'ng qo'lda ikkinchi do'kondan ham ko'rsatamiz. Pastga nomer qoldiramiz. Bemalol telefon qilib, nima zarur bo'lsa kelaverasizlar. Do'konimiz mana Taxta bozor kombinatga shuni kirganlaringda o'ng qo'lda birinchi do'konimiz. Bu yerda Dekor Plus bor, plastik emas, bu Dekor Plusimiz. Xo'p, 28 mingdan 32 minggacha Toshkent, Farg'ona mahsuloti, 40 xildan oshiq assortiment bor. Bitta потолок ni ko'rishlaring mumkin. Потолок ni ham 6 yil oldin qilingan ekan. Mana shu bu yil 6-yil deyaptilar. O'shunday dizayn hozirgacha qana turishini tiniq turibdi ekan. Bundan tashqari necha xil baget desangiz, bagetlarimiz ham bor. Do'konimizni kelib mahsulot ko'rishlaring mumkin. Arzon qilib berishadi biz orqali chiqsalaring. Xo'p, bu tomonda yana assortiment bor ekan. Haligi naryoqda birinchi do'konimizda ko'rsatganimizda assortimentlar mana ko'ryapsizlar. Bu yerda ham juda ham ko'p assortiment, manularni ham чётко ekan, a? Yangiliklar chiqib ketibdi. Молодец. Чётко narsalar bor ekan. Bundan tashqari lyustralar ham bor. Lyustrani ham xohlagan dizayningizni mana shu qilib bersa kerak o'zlaridan. И bagetlarimiz, po'kaylarimiz o'sha aytganimizdek xohlagan assortimentingiz narxlarni bemalol surishtiraverasizlar.